Assalomu alaykum YouTube axlar. Bu galgi biznes loyihamiz karamelli olmalar. Keling birgalikda yoshlikdagi damlarni eslaylik. Yoshlik paytlarimizda olma qandlar bo'lardi. Ushbu olma qandlarni ota-onamiz olib berishlari uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilardik. Olib berishgach esa mazza qilib tanovul qilardik. Hozir ham onda-sonda ba'zi bir do'konlarda uchrab turadi, lekin olishni xohlamaymiz. Sababi hali hamon o'zgarish kiritilmagan. Yoshligimizda qanday bo'lsa, xuddi shundayligicha saqlanib qolgan. Xo'sh, ushbu olma qandlarga ozgina o'zgartirishlar kiritilsa va ingredientlar qo'shilsa, olarmidingiz? Albatta olardingiz. Sababi yegulik qancha ko'p bezatilsa, shuncha insonning ishtahasi ochiladi va tatib ko'rishga bo'lgan ehtiyoj ortgandan ortadi. Shunday olma qandlarni tayyorlab sotishga hamda o'z biznesingizni yo'lga qo'yishga nima deysiz? Unday bo'lsa, gapni ko'p cho'zib o'tirmay, loyiha bilan tanishtirsam qani bo'lmasam boshladik. Karamelli olma qandlar tayyorlab sotish uchun olmalar, suyuq karamel, har xil ingredientlar hamda qadoqlash uchun stretch klyonka kerak bo'ladi. Ularni tayyorlab bo'lgach, chiroyli qadoqlab oziq-ovqat do'konlariga hamda bozorlarga o'z mahsulotingizni taklif qilasiz. Hamda boshlanishiga o'zingiz ham odam gavjum joylarda, bozorlarda hamda bog'larda sotasiz. Bu kabi bejirim hamda chiroyli olma qandlarni reklama qilish ham shart bo'lmaydi. Hamma olma qandlarni yaxshi bilganligi bois, u yangicha ko'rinishda qaytibdi deb bir-birlariga aytib bepul reklama qilishadi. Bu holat esa sizga foyda olib keladi, chunki reklamaning puli o'zingizda qoladi. Bu biznesni boshlab olish uchun qancha pul kerak deysizmi? Boshlanishiga ko'pi bilan 100 dollar pulingiz bo'lsa kifoya. Hech ikkilanmay uy sharoitida ushbu biznesni boshlashingiz mumkin. Bitta olma qandni tayyorlash uchun 2000 so'm xarajat qilsangiz, hamda uni 3000 so'mga sotsangiz, 100 tasidan 100 ming so'm foyda qoladi. Ushbu loyiha bo'yicha savollaringiz bo'lsa, fikringizni kommentariyada qoldiring. Bu galgi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan loyihamiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'ying hamda obuna bo'lishni unutmang. Bundanda qiziq loyihalar hali oldinda. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.